Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Efirda yana onlayn repetitor ko'rsatuvi. E'tibor berib kelayotgan bo'lsangiz, o'tgan sondagi saboqlarimizda sizlar bilan ravishlarning yasalishi to'g'risida birgalikda fikrlashgandik. Bugun ham ushbu darsimizning mantiqan davomi sifatida so'zlarni juftlash usuli bilan ravish yasash hamda so'zlarni takrorlash usuli bilan ham ravishlarning yasalishi to'g'risidagi qoidalarni birgalikda yodga olamiz va ushbu qoidalar yuzasidan test mashg'ulotlarini birgalikda bajaramiz. Bugungi qoidalarni birgalikda yodga olishdan oldin esa keling e'tiboringizga o'tgan sonda berilgan uyga vazifa ro'kindagi test savollarining javoblarini taqdim etsak. Siz ushbu javoblarni o'zingizning javoblaringiz bilan birgalikda taqqoslab, tekshirib olishingiz mumkin. Marhamat. Bugun ham sizlar bilan ravishlarning yasalishi to'g'risidagi qoidalarini yodga olamiz. Demak, so'zlarni juftlash usuli bilan ravish yasash. So'zlarni juftlash yo'li bilan ham ravish yasash mumkin. Ya'ni bu o'rinda yangi ravish yasalganda ma'nodosh so'zlar juftlashishi mumkin. Misol uchun eson, omon. Zid ma'noli so'zlar ham juftlashishi mumkin. Masalan, avval, oxir, erta, kech. Bunday ravish qismlari orasida yozuvda doimo chiziqcha qo'yib yoziladi. So'zlarni takrorlash yo'li bilan ham ravish yasalishi mumkin. So'zlarni juftlash va takrorlash yo'li bilan ravish yasalganda ular quyidagi so'z turkumlaridan iborat bo'ladi. Misol uchun birinchisi ot ot ko'rinishida. Qator qator. Ikkinchisi sifat so'z turkumidan. Uzundan uzun, ochiqdan ochiq. Uchinchisi fe'l fe'l bo'lganda. Misol uchun turib turib, qo'sha qo'sha, qo'yarda qo'ymay, bilinar bilinmas, uzul kesil. To'rtinchisi olmosh ravish bo'lganda. Misol uchun oldinma keyin. Keyingisi olmosh olmosh bo'lganda. Misol uchun o'zidan o'zi, o'z o'zicha. Keyingisi son son bo'lganda. Misol uchun birma bir. Keyingisi taqlid so'z bo'lganda, ya'ni ushbu o'rinda taqlid so'z hamda yana taqlid so'z bo'lganda, demak, taqa taq, shart shurt.
Ushbu so'zlar demak takror holatda qo'llanilib, ravish yasalgan so'zlardir. Shu o'rinda sizga bir eslatma qoida keltirib o'tmoqchimiz. So'zlarni juftlash va takrorlash orqali yangi so'z yasalishiga darsliklarda munosabat ikki xil. Ya'ni bu o'rinda agar juftlash va takrorlash so'z ma'nosini kuchaytirish, ta'kidlash uchun xizmat qilinsa, demak ushbu so'zlar yasama so'zlar hisoblanmaydi. Shunchaki ularda ma'noda birozgina o'zgarish, ya'ni yoki ta'kidlanish yoki ma'noning kuchayishi yuzaga keladi. Misol uchun tez-tez so'zi. Ushbu so'zni takror holatda qo'llasak, ya'ni tez-tez tarzida qo'llaganimizda tezlikni kuchaytirish ma'nosi yuzaga keladi. İkinci ma'noda, agarda takrorlangan va juftlangan so'zlarda yangi ma'no hosil bo'lsa, demak ushbu so'zlar yangi yasama so'zlar hisoblanadi. Misol uchun, nari-beri so'zi. Ushbu so'z juftlashgan holatda qo'llanilsa, ya'ni nari-beri tarzida chiziqcha bilan birgalikda qo'llanganda, uning ma'nosi tez degan ma'noga ma'nodosh bo'ladi va ushbu o'rinda u demak yangi so'z hisoblanadi. Bundan tashqari, uncha-buncha so'zi. Ushbu so'z ham juft holatda qo'llanganda sal oz degan ma'nolarni anglatadi va u ham yasama, demak ravishlarga misol bo'ladi. Yoki ag'dar to'ntar, uzul kesil, o'zidan o'zi, birma bir, es kabi misollarda esa boshqa so'z turkumlarini takrorlash yoki juftlash orqali ham yasama ravishlarini hosil qilishimiz mumkin. Keyingi qoida bizda ravish va ko'chish hodisasiga bag'ishlanadi. Demak, ma'lumki, bir so'z turkumi boshqa so'z turkumlarga ko'char ekan, bu hodisa konversiya deb ham nomlanadi. Ravishlarda ham ko'chish, ya'ni konversiya hodisasi mavjud. Boshqa so'z turkumlari ravishga ko'char ekan, bunda quyidagi holatlarni kuzatamiz. Birinchisi, boshqa so'z turkumlari to'g'ridan-to'g'ri ravishga ko'chishi mumkin. Masalan, erta, indin, bugun, kecha, kech, kechqurun, burun, bultur, kechasi kabi so'zlar aslida od so'z turkumiga oid so'zlar bo'lib, hozirgi kunda ular ravish so'z turkumi sifatida qo'llaniladi. Yoki yaqqol, baralla, tugal, bafurja, o'zgarishsiz, to'xtovsiz, beto'xtov kabi so'zlarda aslida ushbu so'zlar sifat so'z turkumiga oid, lekin ular ham hozirgi kunda ravish so'z turkumi sifatida qo'llaniladi. Keyingi o'rinda qo'sha, qayta kabi ravishdoshlar ravishga ko'chgan so'zlardir. Va unda, bunda, unda bunda, o'shanda kabi almoshlar ham o'rin yoki payt ma'nosida ravishga ko'chgan almoshlar hisoblanadi. Keyingi o'rinda boshqa so'z turkumlari juftlash yoki takrorlash orqali ravishga ko'chishi mumkin. Misol uchun es-es, gul-gul, kos-kos, chaman-chaman, qator-qator, takror-takror, tun-kun, yildan-yilga kabi misollarda otlar takror holatda qo'llanilib, ravishga ko'chgan hisoblanadi. Keyingi o'rinda qadam-baqadam, navbatma-navbat, galma-gal, dam-badam, ochiqdan-ochiq kabi birliklarda ravishlar sifatni takrorlash yoki juftlash orqali ham ravishga ko'chgan birliklar hisoblanadi. Fe'lning xoslagan shakllari takrorlanib, ravishga ko'chishi mumkin. Misol uchun bilinar-bilinmas, qo'yarda-qo'ymay, bora-bora, qayta-qayta, qo'sha-qo'sha, uzil-kesil, turib-turib ravishlari ham bunga misol bo'la oladi. Qadrli tomoshabinlar, mana sizlar bilan ravish so'z turkumiga oid bo'lgan qoidalarni birgalikda mustahkamladik. Endi esa bugungi test savollarini bajarishni boshlaymiz. Bizda ravish mavzusiga oid bo'lgan birinchi savol. Payt ravishlari qayd etilgan javobni belgilang. Demak, biz ushbu 4 ta javob tarkibida qaysi birida payt ravishlari mavjud ekanligini aniqlashimiz kerak. Bu uchun esa demak, o'zimiz uchun savolni belgilab olamiz. Demak, payt ravishlarini topishimiz kerak va bizda 4 ta javob mavjud va ularda turli xil so'zlar bor. Ushbu so'zlarning demak, biz payt ravishga mavjud ekanligini aniqlashimiz kerak. A javobga e'tibor qaratamiz. Qish, dushanba, dekabr. Ushbu so'zlar barchasi bizda ot so'z turkumiga oid bo'lgan so'zlardir. Ya'ni bular payt otlarini bildiradi. Ya'ni ushbu o'rinda demak, qish bu fasl oti, dushanba bu demak, hafta oti, hamda dekabr ushbu o'rinda demak, bizda oy oti hisoblanadi, ya'ni oy nomi. Demak, ushbu 3 ta birlik ham ot so'z turkumiga oid bo'lganligi uchun biz A javobni olib tashlaymiz. B javob. Kuzgi, ertangi, bugungi.
Ushbu so'zlar tarkibida gi qo'shimchasiga e'tibor qarating. Barcha so'z tarkibida gi qo'shimchasi mavjud va ushbu qo'shimcha bizda sifat yasovchi qo'shimchadir. Demak, ularning asosi qanday so'z turkumidan bo'lishidan qat'iy nazar, ular gi qo'shimchasi orqali sifat hosil bo'lgan so'zlardir. Shuning uchun biz b javobni ham olib tashlaymiz. Keyingi d javob. Kelguncha, boshlangach, kechikib. E'tibor bering, ushbu so'zlar tarkibidagi birinchi so'zda guncha qo'shimchasi, ikkinchi so'zda gach qo'shimchasi va uchinchi so'zda ip qo'shimchasi. Ushbu uchta qo'shimcha bizda demak ravishdosh hosil qiluvchi qo'shimchalar hisoblanadi. Ya'ni ular fe'lning vazifa shakllaridan biri hisoblangan, ravishga xoslangan ravishdosh bo'lgan so'zlardir. Lekin ravishdosh degani bu demak ravish so'z turkumi emas. Shunchaki u ravishga xoslangan, lekin aslida fe'l so'z turkumiga oid bo'lgan birliklardir. Demak biz D javobni ham olib tashlaymiz. Va bizda so'nggi E javob hamon, dastlab, yaqin. Ushbu so'zlarning barchasi bizda ravish so'z turkumiga oid bo'lgan birliklar va ular barchasi payt ravishlaridir. Misol uchun u hamon yodimda. Demak payt ravishi. Dastlab, men dastlab maktabga kech qolar edim. Ushbu gap tarkibida ham demak dastlab so'zi payt ravishi. U yaqin kunlarda keladi. Demak ushbu o'rinda ham yaqin so'zi bizda payt ravishini ifodalagan. Biz yozib qo'yamiz. Demak payt ravishlari. Siz uchun tushunarliroq bo'lishi uchun har bitta birliklar yoniga yozib tushuntirishga harakat qilamiz. Demak bu o'rinda siz uchun tushunarliroq bo'ladi. Biz ushbu birliklarning barchasini aniqladik. Demak, A javobda ishtirok etgan so'zlar ot so'z turkumiga, B javobda ishtirok etgan so'zlar sifat so'z turkumiga, D javobda ishtirok etgan so'zlar ravishdoshlar, ya'ni umumiy ma'noda olganda fe'l so'z turkumiga, hamda so'nggi E javobda ishtirok etgan so'zlar esa payt ravishlariga misoldir. Bizda yuqorida savolda payt ravishlari so'ralgan edi va biz mana shu javobni aniqladik. Birinchi savolimizning to'g'ri javobi E javobdir. İkinci savolni o'qib eshittiraman. O'rin ravishlari qayd etilgan javobni belgilang. Biz o'rin ravishlarini aniqlashimiz kerak. Keling, ushbu savolni bajarishni esa so'nggi E javobdan boshlasak. E javob: ichra, uzra, ora. Ushbu uchta so'z ham bizda, demak, ko'makchilardir. Ya'ni bu o'rinda yordamchi so'zlarga oid bo'lgan, ko'makchilarga oid bo'lgan so'zlar. Ya'ni yordamchi so'zlar. Demak, biz E javobni olib tashlaymiz. D javobga e'tibor qaratamiz. Ichki, tashqi, sirtqi. Ya'ni ushbu o'rinda ki qo'shimchasi va uning shakllari bo'lgan qi qo'shimchalari bular barchasi sifat yasovchi qo'shimchalardir. Ushbu so'zlarning barchasiga ham qanday so'rog'ini berish mumkin? Ya'ni ichki, tashqi, sirtqi. Demak, o'z-o'zidan ma'lumki, ushbu uchta so'zimiz ham sifat so'z turkumiga oid bo'lgan so'zlar va biz D javobni ham olib tashlaymiz. B javob: ko'cha, bog', guzar. Ushbu so'zlarning barchasi bizda o'rin otlari hisoblanadi. Demak, ot so'z turkumiga oid bo'lgan birliklardir. Ularga biz qayer so'rog'ini beramiz, ya'ni ot so'z turkumiga beriladigan so'roq. Va biz B javobni ham olib tashlaymiz. A javob qoldi bizda. Demak, ichkari, tashqari, olg'a. Ushbu uchta so'z ham bizda ravishlarga oid, xususan o'rin ravishlari. Ya'ni ichkari kirdi, tashqariga chiqdi, olg'a yurdi. Demak, ushbu o'rinda o'rin ravishlari hisoblanadi. Siz ushbu o'rin ravishlarini xotirangizda saqlab qolishga harakat qiling. Chunki test mashg'ulotlarida ushbu o'rin ravishlari juda ko'p marotaba qo'llaniladi va bizda demak to'g'ri javob topildi. Ikkinchi savolimizning to'g'ri javobi A javob. Bizda 3-chi savol. Ravish yasovchi shakldosh amonim qo'shimchalar berilgan javobni aniqlang. Bizda 4-ta javobda har birida 2-tadan, demak, bu o'rinda qo'shimchalar mavjud. Ushbu qo'shimchalarning qaysi biri bizda demak amonim, ya'ni shakldosh qo'shimchalar ekanligini aniqlashimiz kerak va ushbu qo'shimchalar demak ravish yasovchi qo'shimchalar bo'lishi shart. Keling, A javobni tahlildan boshlaymiz. Lab, larcha. Ushbu qo'shimchalar ikkisi ham ravish yasovchi qo'shimchalardir. Misol uchun lab qo'shimchasi haftalab deganda ravish yasaydi. Lekin ushbu so'z yuzlab deganda
son söz turkumunu hosil qiladi. Bizda keyingi söz larcha sözü bor. Bu o'rinda demak matlarcha sözü. Ravish yasovchi yuzlarcha sözü. Chama son hosil qiluvchi qo'shimcha hisoblanadi. Demak yuzlarcha sözü bu o'rinda son söz turkumi. E'tibor bering. Birinchi sözlerde yani haftalab ve martlarcha sözüde ravishni hosil qilgan bo'lsa, yani e'tibor bering. Demak haftalab ve martlarcha sözlerde ravishni hosil qilgan bo'lsa, yuzlab ve yuzlarcha sözlerde ise sonni hosil qiluvchi qo'shimcha hisoblanadi. O'z-o'zidan ma'lumki, demak lab hamda larcha qo'shimchalari shakldosh amonim bo'lgan qo'shimchalardir. Biz hozircha A javobni o'zimiz uchun qoldiramiz, qolgan javoblarni ham ko'rib chiqamiz. B javob ona siga qo'shimchalari. Ona qo'shimchasi faqatgina ravish yasovchi qo'shimcha, misol uchun mardona. Ushbu so'zda u ravish hosil qiladi, lekin ushbu qo'shimcha amonim qo'shimcha hisoblanmaydi. Ya'ni boshqa o'rinda biz ushbu qo'shimchani ishlata olmaymiz. Siga qo'shimchasi. E'tibor bering, ushbu o'rinda siga qo'shimchasi misol uchun yoppasiga. Demak, ushbu so'z tarkibida ham u ravish yasovchi qo'shimchadir. Lekin ushbu ikkita qo'shimcha ham shakldosh bo'la olmaydi. Biz shuning uchun B javobni olib tashlaymiz. Bizda 3-D javob. Lay, ligicha. E'tibor bering, ushbu qo'shimchalar ravish yasovchi qo'shimchalardir. Misol uchun lay qo'shimchasi. Ushbu qo'shimcha orqali hosil bo'lgan so'z bizda masalan butunlay so'zi. Butunlay so'zi. Ushbu so'z ravish so'z turkumiga oid bo'lgan so'z bo'lib, u lay qo'shimchasi orqali hosil qilingan. Ligicha qo'shimchasi. Ushbu so'z orqali foydalanamiz, misol uchun butunligicha so'zi. Butunligicha so'zi. E'tibor bering, demak ushbu so'z tarkibida ham ligicha so'zi ravish hosil qilish uchun xizmat qilgan, lekin mana shu ikkita qo'shimcha ravishdan boshqa so'z turkumini hosil qila olmaydi, ya'ni u shakldosh emas. Biz D javobni ham olib tashlaymiz. Bizda so'nggi E javob bor, chasiga. Ushbu murakkab qo'shimcha orqali hosil bo'lgan so'zga e'tibor qaratamiz. Misol uchun erkak chasiga. Demak, erkak chasiga. E'tibor bering. Keyingi o'rinda lion qo'shimchasi, misol uchun tirik lion so'zi. Tiriklayin. Biz ushbu ikkita qo'shimcha orqali bu o'rinda yangi so'zlar hosil qildik va ushbu ikkita so'z ham bizda demak ravish hosil qiluvchi qo'shimchalardir. Lekin ular boshqa so'z turkumlarini hosil qilmaydi va ular lug'aviy shakllashuvchi qo'shimchalar bilan shakldosh, ya'ni amonim ham bo'la olmaydi. O'z-o'zidan ma'lumki, bu qo'shimchalar shakldosh emas. Shuning uchun biz E javobni ham olib tashlaymiz. Yuqorida tahlillar jarayonida biz aniq javobni topgan edik. Demak, bizning 3-chi savolimizning to'g'ri javobi bu A javobdir. Bizda 4-chi savol. Qaysi gapda ravishlar qo'llanmagan? Biz mana shu savolgacha barcha gaplarda ravishlar qo'llangan javoblarni aniqlayotgan edik. Endi esa ushbu savolga kelib, siz bilan ravish qo'llanmagan javobni topishimiz kerak. Keling, ushbu o'rinda demak bizda 4-ta javobda 4-ta gap berilgan va biz ushbu gaplar tarkibida ravish qo'llanmagan gapni aniqlashimiz kerak. A javob. Ikki oshna kechki salqin bilan piyoda yo'lga tushishdi. Demak, ushbu gap tarkibida bizda ravish so'z turkumiga oid bo'lgan birlik mavjud va bu demak piyoda so'zi. Bu holat ravishi hisoblanadi. E'tibor bering, demak u piyoda yo'lga tushdi. Bu o'rinda qay holatda yo'lga tushdi? Piyoda yo'lga tushdi. Demak, holat ravishi mavjud va biz A javobni olib tashlaymiz. B javob. Orqasiga qarasa, uzoqdan bir ho'kiz uni to'xtovsiz quvib kelyapti. Ushbu gap tarkibida bizda demak ravish so'z turkumiga oid bo'lgan birlik mavjud va ular demak ikkita soni bu orqasiga hamda uzoqdan so'zlari. E'tibor bering, bu ikki birlik ham ravish so'z turkumiga oid va ular o'rin ravishlarini ifodalagan. Demak, orqasiga bu o'rin ravishi va uzoqdan so'zi ham demak o'rin ravishi. Ushbu o'rinda demak gap tarkibida ikkita ravish bor ekan va biz B javobni ham olib tashlaymiz. D javob. Keksa kishilar katta hayotiy tajribaga ega bo'ladilar.
Ushbu gap tarkibida bizda ravish so'z turkumiga oid bo'lgan birlik mavjud emas. E'tibor bering, har bitta so'zni birma-bir tahlil qiladigan bo'lsak, ularning orasida ravishga oid bo'lgan birlikning mavjud ekanligini kuzatmaymiz. Keyingi, so'nggi e javobga e'tibor qaratamiz. Abdushukur bu yerdan tezda chiqib ketish payiga tushdi. Ushbu gap tarkibida ikkita ravish mavjud va bular demak bu yerdan so'zi hamda tezda so'zi. Bu yerdan so'zi bizda o'rin ravishi va tezda so'zi esa demak holat ravishi. E'tibor bering. Gap tarkibida demak ikkita ravish mavjud ekan, biz e javobni ham olib tashlaymiz. Bizda yuqorida to'g'ri javob topildi, ya'ni umuman tarkibida ravish mavjud bo'lmagan gap bu d javobda berilgan gapdir. 4-chi savolimizning to'g'ri javobi d javob. Bizda so'nggi 5-chi savol. Choyni nari beri ichib otxonaga yugurdim. Berilgan gapda qanday so'z turkumlariga oid so'zlar ishtirok etgan? Demak, biz ushbu gap tarkibidagi har bitta so'zni tahlil qilamiz va ularda qaysi so'z turkumlariga oid bo'lgan birliklar mavjud ekanligini aniqlaymiz. Choyni, ushbu so'z ot so'z turkumi. Nari beri so'zi. Ushbu so'z bizda ravish. İçib so'zi. Ushbu so'z bizda fe'l. E'tibor qarating. Va keyingi otxonaga so'zi. Bu demak o'rin oti, ot so'z turkumi. Va yugurdim so'zi demak bizda fe'l. E'tibor bergan bo'lsangiz, demak ushbu o'rinda ikkita ot so'z turkumiga oid bo'lgan birliklar mavjud, ikkita fe'l so'z turkumiga va bitta ravish so'z turkumiga oid bo'lgan birliklar mavjud ekan. Va bizda javoblar tarkibida ana shunday javob mavjud, ya'ni ikkita ot, ikkita fe'l va bitta ravish. Mana shunday javob bizda demak D javobdadir. 5-chi savolimizning to'g'ri javobi D javob. Aziz tomoshabinlar, bugun sizlar bilan ravish so'z turkumiga oid bo'lgan test savollarini birgalikda bajardik. Bizda esa savollar siz uchun bisyor. Siz esa o'z bilimingizni mustahkamlash uchun ushbu savollarga javob topib ko'rishingiz mumkin. Anglaganingizdek, hozir sizning e'tiboringizga uyga vazifa ruknida beriladigan test savollarini taqdim etamiz. Marhamat. Hakam deyishadi. Har bir narsaning oxiri bo'lganidek, bugungi ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham nihoyasiga yetib bormoqda. Qadrli tomoshabinlar, biz siz bilan kelgusi ko'rsatuvimizda yana yangidan-yangi test savollarini bajarishda davom etamiz. Kelgusi sondagi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.